Qani, kirish kerak. Voy, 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 do, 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 voy, boshim! Yo, Mr. Beast nima qilyapti? We are standing island in the middle of the Pacific. Biza Tinch okeani o'rtasida ekanmiz. Sailboat. Bu yerdan biza oldin tirik qolishga harakat qilishimiz kerak ekan. Fire ko'rishimiz kerak ekan oldin, daraxtlarni chopib. Ketdik, ketdik, daraxt chopamiz, daraxt. Chopinglar mana. Kelinglar. Bu yerda faqat kema qurib turib ham tirik qolsak bo'lar ekan. Kema qurish kerak ekan. Day, olinglar bularni. Nima qilamiz biz? Nima? Mana xotiram o'chib ketdi o'zi bu yoqqa. Sizlar kimsizlar? Ye. Bu samolyot nimaga o'tibdi? Samolyot Man bizni kimman? quladik, quladik biz hozir. Shundan ketdingmi sen? Boshingni urib olding shekilli, boshing chayqalib ketdi, arik tanimayapsan bizani. Jinni ekan bola, arik Man tanimayapti bizani, arik. arikmanmi? Tanimayapti bizani arik bola. Jinni bo'lib qolyapti. Samolyotda boshini urib olganda jinni. Yo, короче, bola, video o'smas, videoga like bosib, hamma kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Videoni oxirigacha ko'ringlar bola, juda ham qiziqarli. Biz oroldan tirik qolishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda o'zi yeguliklar hozir 90 yeyman mana shu 90. Yomon ochman, o'zi ham bor. Yomon qornim och. Ariqda tomi ketib qolibdi lekin. Samolyotda payti. Hozir? Zappa. Chatda yozib, "My inventory is full." Yoqish kerak ekan endi buni. Keyin go'sht pishirar ekanmiz. Mr. Beast nima qilyapti bu yerda? Sen qayerdan kelding, e? Mr. Beast challenge mi yoki bu qanaqadir? Bizaga prank Mr. qilyapti. Beastni cho'p taylaymiz. Undan ko'ra. Ey, Mr. Beast tegma, yordam beribdi bizaga. Mana campfire yoqinglar undan ko'ra. Mr. Beast shuncha boy bo'lib turib, nimaga bizaga yana 2000 dollar bermadi? O'zimiz tuzatib ketaylik. Bu yerga tashlar ekanmiz. Bilaq. Iye, menga taxta bersang, menga senga bir nima beraman deyapti. Oy, menga nima berdi? Pickaxe. Endi menga tosh ber deyapti. Ha, sandiq topdim. Bu yerda o'rgimchaklar ham bor ekan. Ehtiyot bo'lib yuringlar deyapti. O'rgimchaklar bor deyapti bu yerda. Bu yoqqa Ey, ana o'rgimchak, arik sanga ketyapti, arik. Sandiq bormikan? Ochila sandiqni. Mana yerda ko'mir bor ekan. Toshmi, ko'mirmi? O'sha narsa olib kelinglar dedi-da. Toshmi, ko'mirmi yo Eronmi? Bilmadim. İyi, sandıktan bir çıktı mı? Day, mana uni beramiz. Oppa. Medium bag, medium bag oldim. Kattaroq sumka oldim, yaxshi. Day, buni tashlaymiz. Yo'q, bolalar, keyin har doim videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Randomni 5 ta obunachim друзья qo'shaman bolalar. Sizlar ham друзья qo'shilmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Shunday Arik? Nima, sizni kanalingiz bormi? Da. Pishirilgan go'sht beriladi. 20 mingta obunachi bo'ldik biza. A nihoyat. 20 mingta bo'ldinglarmi? Tabrik, tabrik. 20 mingta, rahmat. Nima? Kecha ochilgan akkauntmi? To'xta, man o'zimni bilmayapman. Man o'zimni tanimayapman. Ey, man nima oldim? Egnimga bir narsa kiyib oldim. Armor, armor degan. Voy, mana yerda nima chiqdi? Nima bu? Tuxum berish kerak ekan bunga, qani? Tuxum boya bor edi, ashib tashlab kelgandim. O, ana. Mana senga tuxum kerakmi? Hozir, Amir. Qanot, pat, pat. Boya ko'ruvdim man shu pat. Men hozir go'sht berishim kerak menga. Go'sht, Yana go'sht bitta pishiramiz. Da, men go'sht ol, Mr. Beast. Mr. Beast, egg, stone pick. Pickaxe olsammikin, bolg'a olsammikin? Bolg'a olamiz. Yangi bolg'a oldik, Ha. yulduzchali. Yaxshi, mana zo'rroq bo'ldi endi. Da, ketdi bolg'ani olib. Chopan, daraxt olib kelinglar, daraxt, ey. Anaga daraxt bilan tosh olib borish kerak. Mana yerda tekinga go'sht yotibdi, rahmat. Qo'linglar dard ko'rmasin. Oy, oldim hammasini. Ye, kechqurun toza, kech bo'ladi. Mana uni yoqinglar. Bu degani yoqish kerak degani ekan mana buni. Ha, Mana ularni yoqinglar. Yo'q, yoqdim. O, kirib o'tiramiz bu yoqqa. Давай. Ha, pishirib yeyman. Yedim. Mana bu yerga 3 tani olib kirish kerak. Jon saqlaydigan chodir shekilli bu. 9 ta tosh bilan 3 ta cho'p olib kelasizlar. Tosh olib kelaman, day boringlar. Ehtiyot bo'lib yuringlar. Qorong'u tushdi. Bu yerda Любой ni spiderlar bor. yoraman, любой ni Ye, yoraman. spiderga o't, yo-ma-yo. Qulashini qaranglar buni. Man senga. Ma нафиг. Yoraman. Yo-ma-yo. Spidermanni ham yoraman, любой ni yoraman. Qanday Spiderman yonadigan nima? narsa ekan? Tovuqmi? Ha? Spiderman nima? U tovuqmi? Yo, spider o'rgimchak odam. O'rgimchak bor aka, o'rgimchak. O'rgimchak odam? Ana, O'rgimchak. Yo'q-ku. O'rgimchak-ku, o'rgimchak odam emas. Ya, mana dunyoni eslatib yoringlar. Sumka to'lib qoldi bolalar. Mana olamiz. Alifboni Ey, yoqinglar, mana campfire'da yoqinglar. Alifboni boshqatdan o'rgatinglar. Ye? Qaranglar, mana qanaqa joyda olibdi. Ey, ghost bor ekan bu yerda, ey, qanaqadir. Arvoh. Qo'rqaman man arvohlardan. Manaqa karta bor ekan. Arvoh bor ekan, qanaqadir bu yerda. Arvoh Kuzatar mayli, ekan. mana yerda Oktagon ligaga man o'rgimchaklarni chaqiryapman. Urishtiryapsizlarmi o'rgimchaklarni? Nima qilyapti? Bo'ldi, kunduz. Chicken Mayli, man freezer. qanaqadir karta topdim. O, ana. Bitta karta bor. Karta Qaranglar chappaga. Ha? Chapga qaranglar. Chap tarafga qaranglar. Chapda ishda. O'rgimchak bor ekan. Qaranglar, karta topildi. Missing parts turibdi, ko'rdingizmi? Yo'q. Sizga ko'rinmayaptimi? Yo'q. Siz mana oldin missing parts turibdi. Bitta radio topish kerak. Bu nima bu? Keyin qanaqadir bombaga o'xshagan narsa topish kerak, keyin qanaqadir katta narsa topish kerak. Missing parts? O'ng tarafda, da. He. Hozir xarita bor bizda, to'g'rimi? Da. Radio topish kerak. Yana bitta chelakmi nima? Bochka topish kerak, keyin yana bitta narsa. Ma g'orda bo'lishi kerak, g'orda. G'orda qarang-da. G'orda yo'q. G'orga kirib chiqdi. Biza olovni kattalashtirib, joylarni ochish kerak. Xuddi 99 kun Night in the Forestga o'xshar ekan. Давай, unda sizlar anaqa qilinglar. Missing partslarni topinglar, men olovni kuchaytirib kelaman hozir. Kartani kattalashtirish kerak. Da, uzoqlarga Ular borish kerak buning uchun. Katta, da. Katta karta bo'lsa, ular ham tezroq topiladi. Da, sharpa borlarga ehtiyot bo'ling, sharpa. Mana yoqamiz. Tuxum tashlab tuxum yeyaveramiz. Yaxshi, go'shtlarni pastga qo'yib qo'yamiz. Tuxumni yeymiz. Yaxshi, campfire'ni kuchaytirdim. Ko'proq vaqt olishimiz kerak biza. Mana suv bor ekan. Keyin mana yerda kema yasasak bo'ldi, manimcha ketamiz. Farqi nima kerak kema yasashga? Kema yasaveramiz. Kema turibdi. Hozir yo'qolgan narsalarni topish kerak oldin. Missing. Eshitib ketamizmi? Yeb, ana yeydigan narsa bo'lib qoldi. Ne gap? Sho'la qaranglar, mana yoqqa narsalar paydo bo'libdi. Necha metr uzoqlikligiga bilsa bo'lar. Yo'q, e? Ema, ko'rsatyapti 500 metr. Da. Bu yerda ilonlar bilan anavlar bor ekan. Spiderlar bor ekan, boradigan O'shalar joyda. bilan o'shalarni Oktagon ligaga chaqiramiz, ketdik. 500 metr deyapti, hozir radio bor ekanda, bitta 500 metr deyapti. Aytgancha menga anaqa torch bor, mang torch. Ha, radio mana bitta. Yo'q, buncha ko'p bu yerda. Ha, bo'ldi, Oktagon ligaga bo'laganda. Kechqurun tushyapti, qochaman orqaga. Ilon yomon qo'lyapti mani bor. Illa zibi qildi mana bular. Men kerak. Mani ham qo'lyapti, yomon qo'lyapti mani bor-ku. Men kerak. Ha, bo'ldi. Men oldim radioni. Yo'q, e? Ha, oldim, olaman mana. Ha, qani? Sharpa bor, sharpa ehtiyot bo'ling. Oldim. Nima edi? Radio qo'yildi, da, zo'r, zo'r, zo'r. Sharpa bor bu yerda hozir, sharpa o'ldirib qo'ymas sizlarni, ehtiyot bo'linglar. Nima kerak ana shu ilonlar ya, jonga tegib. Ha. Zibi qilyapting-ku, bor yo'qol. Qaranglar, mana buni ushlab bering, ey. Ana. Qani? Samuray. Arvoh keldi, arvoh. Ana. Arvoh qulab. Arvohni ko'rdinglar? Ey, o'lib qoladi, o'lib qoladi. Samuray, man Amirchik, olinglar sizlar. Samuray, mana ushlang. Joyinglar ko'paytirib olinglar. Yo'rtib, o'zingiz yo'rtib yurasiz, mang. Rahmat, abdush, abdush. Alba al al bere al be al nima edi? Ha, ole. Ark deydi, nima deydi? Toshlarni Bo'ldi, qo'yib. biza mana buni ochdik. O, chodir qurildi. Gap yo'q. Uxlasak bo'lar ekan bu yerda. Ey, uxlamayman. Mana bu yerga toshdan olib kelamiz. Kelinglar, uxlaylik, zibi bo'lmaylik. Storage. Azon bo'ladi. O'yini sekin qoldi, o'zi ketdik, Zaydon. Missing passdan topish kerak, ko'rdinglarmi? Ana kemada ketish uchun. Ha, уже radioni ochdik. Endi men ana uni ochmoqchiman. O'zi kunduzi chiqsa, ha, kunduzi bo'ldi, bo'ldi. I am hungry deydi. Mana senga ovqat bor, yever. Mana personajim jinni bo'libdi. Давай, ko'proq taxta. Bilmasam, mana yerda oltin sandiq topdim. O. Kuchliroq narsa olishimiz kerak. Uradigan narsa Voy! deyapti. Mr. Beast aytyapti. Kuchliroq uradigan narsa olinglar. Kechqurun kuchayar ekan endi anavlar, spiderlar bilan ilonlar вообще kuchli bo'lar ekan. Kuchli bo'lar ekan, mana yo, o'zi kuchli bo'lib bo'lgan, mana kobra o'ldirib qo'ydi. Iye, o'lib qolmanglar-da. Ha, o'ldirmadi. Hech qanaqa ketma. Mana bandaj topib, Qani yordam bersam bo'ladimi senga endi hozir boryapman. Bintim bor, kerakmi? Bint olib kel. Menda bitta bor. Arikni ko'tar, arik nima qilib yursa o'lib qolar. Ha, bu qanaqadir kobraga o'xshagan narsa yuribdi, nima bu? Kuchayib ketibdi-ku bular вообще. Yo'ma-yo. Kattaligini qaranglar ularni. Yo'q, bular. Videolar. Amir mazinni qochiradi, ishonlar ko'rib qolsa seni. Ey, bular, ey, bular. Ey, daraxt ustidan chiqdim men, bular. Yetolmayman, man, ey. Mazinni qochirib qo'yadi o'zi ham ishonur. Daraxt ustiga chiqib uryapti Amirchik. Aratni ko'tarib kel. Har 7 kunda juda ham katta шторм kelar ekan. Ama o'lib qolaman, бля. Да хуй bor, ey, yomon. Mr. Beast aytyapti. Mr. Beastga narsalarni olib kelib berish kerak. Mr. Beastga narsa aytgan narsalarni olib kelib berib, anaqa qilish kerak. Kuchliroq narsa olish kerak. Ey, kim o'lib qoldi hozir? Yordam! Ha, geldi bular. Stony armor oldim. Aha, chalibdiman. Бля, jonim kamda. Joning to'ldirib bor, keyin borasan, borma. Menga ber аптечка. Аптечка ni ber. Ber, ber. 99. Mana qara. Mana, ko'rdingmi? Tasha. Ey, qarayman, deb umribdi. Ey, jon qoldi, sho'rpashma. Ishlat tor o'zingga. Men o'zim yordam berishga kerak. Ariq chetdamisan? Hadi shu yerdaman. Ishlatmayapmi? Hozir boryapman aktoniga. Ey, Ay, kechqurun tushyapti. Ay, keyin kelamiz endi Ark. Да. Arjada tushadi. Ana Mr. Beastga so'ragan narsalarni bersang beradi cho'tkilaridan. Hozir kuchayib qaytamiz. Tosh. Qaytamiz Ark. Бля. Azon bo'lmaymi? Yatimchi yatim. Ha? Ey, o'sha qolmaz, yirtadi bizlar. Monster bir nima boshlanyapti, короче, Mr. Beast aytdi. Ilon. Ilon dur. Man senga. Man senga. Man senga. Ilon bo'lmay, ular. Ur buni. So'y. Yana kelyapti bular. Tinmasdan kelyapti. Yaxshi. Tosh olish kerak 3 ta. Ha, menda bor ekan. Mana qo'ydik, yaxshi. Storage qo'yildi. Na bunga narsa solib qo'ysa bo'lar ekan. Yexi. Buyoqqa san mazini qo'shiraman o'zim. Buncha ko'p bular. Mana o'chib qoladi, olib kel, o'chib. Daraxt chop. Bor, daraxt olib kel, daraxt olib kel. Daraxt olib kel, Amir. Ha, ular turma. Juda ham ko'p daraxt kerak. Ovqatlan olish kerak keyin. Shunday daraxt chopib kerak. Ha, ko'p. Olovga tasha, 99 nightda kerak bo'ldi. Bo'ldi, kunduz yaxshi. Hozir arak yoniga borib kelamiz. Ular arak ham o'lib qolgan joyini qaranglar. Tiqilib yotibdi borgan ular. Yana risk qilaman, menga farqi yo'q. Yana risk qilaman. Ye, o'lib qolasan yana. Bu safar o'lmayman. Mr. Beast menga Iron Ingot degan narsa olib kelyapti. Mani kut, arik boryapman. Daraxtlar nima? Daraxtlarni chop, hammasini cho'tki qilib tur. Zonada men hozir kelaman. Arik qutqarib keladi. Eh, arik, nimaga unaqa qilding, ukam? Kel. Help me deb yotibsan. Yotishingni qara. Hay бля. Hozir. Ih, aytdi, пиздец katta ilon bor ekanda bor. O'ldirdim bularni. Ukajonim, qutqaryapman, qara, arik. Rahmat. Iye, Bint, ha, bint. Robux kerak ekan qutqarish uchun. Aha, bintingiz bormi yo'qsa? Bintim yo'q. Ha, bint kerak. To'xta, ukajonim tiriltirish uchun Robux donat qilamiz. Ey, necha Robux ekan? 18. Ey, tashlamang. Men tug'ildim. Arik tos. Yamasham. Arik tos katta qilamiz. Tiriltiramiz hozir arikni. Tirilasing bormi, arik? Да. Uxlaganimni, uxlayotganimni qarang. Dam olyapsan hozir, dam. Yo'q, qarang, o'lganman. Yo'q, man O'lgan uryapti, narsani ko'p. olaman. Ey, aha, ko'tardim. E, nima? Sen Aha, ko'tardim. аптечка ng bormi san hali? Yo'q. Ey, chiqyapti. Senda аптечка bormi? Yo'q, yo'q. Ishlatib yubording o'zingga. Tuzga ishlatyapti. Ko't ekan. Arak qutqarardik hozir. Ha, asana uyida yemaydi. Hozir to'xtab tur, Robux tushsin, Robux tushishini kutyapman. Hozir Robux tashlayapmiz bo'ldi. Arak ukajonim, qara, qutqarilasan. Aha, bizada sumka bor, narsalar solib ketasiz. Ha, bilaman. Кейс bor, sandiq bor ekan bu yerda. Shu sandiqni olgani keldingmi sen? Ha, men o'sha radioni qanaqadir iladigan narsani olishga boryapman. Arik qara, tirilasan hozir. Aha, tezroq keling, kech bo'ldi. Kech bo'ladi hozir, Arik. Давай, go. Tirildingmi? Tirildim. Tirildim. Yamasham, ya tirildim. Ay, kechqurun tushdi. Qoch! Arvoh kelmasa bo'ldi, ishtonimga Yoraman, chiqib arvoh kelib yoraman. qolsa bor-ku. Menimcha kechdan qo'rqyapsizlar. Yorib qo'yaman. Kechdan ko'ra Ilon keldi, ilon. pech, Ilonmi? kechdan ko'ra pech yaxshi. Ye. Ey, popugam keldi. Ey, ey. Shunday bir nima yeb olay, ovqat yeb olay. Ey, og'a, men o'ldim. Uxlanglar undan ko'ra. Chetga qoch, kelinglar. chetga qoch, o'ldim deguningcha. Uxlasang uraveradi ular. Давай. Manqa yo'qsanglar davolanar ekansizlar. Ha. Ye, tur. Turinglar, urib yotibdan ular. Mana shu yerga kelib davolanadi, joninglar bo'lmasa. O'lib qolmasdan. Ovqat kerak, ovqat. Yotasinglar bo'ldi, все. Ana uxlasak bo'ladi. Bu yoqqa, Amir, bu yoqqa. Mani o'ldirib yuboring. Bo'ldi. Man nimaga bunaqa yotibman? Ha, endi bossanglar, hamma endi bossin. Sleep deganni, sleep. Bosdim. Arak endi bossanglar. Bosdim. Nimaga uxlamayapti? Hadi. Sen kimsan ben anlamadım. Sen kimsin? Amir mazasini qo'yib tashladi arvohni. E, Ertalab bo'lishi bilan kelibku. Mana shu man radioni olish. Ha, ilonlar ham Zaynab qildi. Ne dedi? Manga рогатка bor. Oyoq izlari bor ekan, e. Ana oyoq izlari Oyoq izlari. bo'ylab yuringlar deyapti. Bir nima yashiringan orolga deyapti. Ayak iyi. Nimaga? Oyoq izlari qayerda? Dan bilan. Ko'rib qolsanglar shuni ketidan boringlar-da. Evde bir tuttu. Boqluqmi? İnadı. Bilmadim. 2 kundan keyin narsa kelar ekan, shturm kelar ekan, e, 2 kun o'tgandan keyin. Nima bu? Medium bank. Menda уже bor. Qaytib keldik, va shu uzoqqa keldik. Lekin 2 minutga kech qolishadi. Narsalarni olib surish kerak bu yerdan. İyi bu kinavu. Yılan mı? He, katta ilon ekan. Day, urushamiz, urushamiz. Uchalamiz bo'lsak, сразу o'ldirib tashlaymiz ularni. Masalan, qochirib yuboramiz. Mana, уже дух ini berdi bu. İyi çırak bu. Soat bor ekan bu yerda, soat. Chaqirib turinglar, men olaman. Day day day. İyi ben yeter bu abi. E, bu yerda hali вообще ko'p ekan. E, o'rgimchakni uyini o'rtasida turibdi ekan o'zi ham bor-ku. Oy, bularni havasi emas kelyapti menga. Menga yordamlashinglar. Voy, shunchachilik to'q bor bu yerda, uryapti mani. Man senga. Man seni qochiraman. E. Yo'qol. Hammasi o'ldirish kerak ekan bularni. Kelinglar, o'ldirish olinglar menga. Qayerlar buni? Qilib yotdi o'rgimchaklar. Bizlarni ham jonimiz, bizlarni ham jonimiz kam emas. Joylar to'ldirib kelinglar. Man jang qilayotganim qaranglar, mardlarcha. Bir ağam. Mana yoqqa рогатка m bilan yana o'ldim. E? Voy! Lobikov meni bosyaptim. Yeah. Öldü sana. Ye! Meni bosyaptim. Man revive qilaman, tirilaman, man tirilaman. Yok. Bazası bayağı. Yo'q, lobini bosyaptim. Ölmedim. Arik jinnimisan. Ben canım oğlum. Güle cürdük. Vallahi. Doğru baza geldim mi? Зато yarmiga bo'ldim videoni. Da, короче, hozir anaqa qilamiz. Koyma. Yo'q. Xullas, man jim. Короче, mana shu yerda videoni tugatamiz. Videomiz ham o'zi 23 minut bo'ldi. Ikkinchi qismini chiqaramiz, Arik. San tiriltirib. Da. Hozir ikkita narsa yig'ib qo'yganmiz, missing partsdan. Qolgan ikkitasini Arikni tiriltirib, keyin yig'amiz ular. Bu albatta ikkinchi qismda bo'ladi. Sizlar ham ikkinchi qismini ko'rishni xohlasanglar, bolalar, videoga like bosib, 1000 ta like yig'sanglar va bolalar orqamda o'rgimchak kelyapti. Qarab turaman, gapirib yuboray. Man senga. Короче, bolalar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, kanalga obuna bo'lgan hammani друзья qo'shaman bolalar. Albatta kanalga obuna bo'lish обязательно esingizdan chiqmasin.